Assalomu alaykum, xayrli kech hammaga. Bugun mani Faberlic kompaniyasidan zakazlarim keldi. Mana shuncha zakaz bor edi. Qolgani mana shular. Hammasini egalariga tarqatdim. Endi esa qolganlarini erkataga tarqataman. Bu Wellness seriyasidan kollagenli, xo'p, kokteylimiz. Olish xohlagan insonlarga mana shu kokteylni tavsiya qilaman. Judayam zo'r. Mana yoqda vitaminlarni ko'rishingiz mumkin. Necha xil vitaminlari bor. Uglevodlar, B vitaminini ko'p xillari, kalsiy, kaliy, fosfor, magniy, sink, temir, yod, selen, L-karnitin, shuncha immunitetni yaxshilaydigan vitaminlari bor ichida. Keyingisi, xo'p, пятновыводитель, kimdadagi dog'larni ketkazuvchi hisoblanadi.